Assalomu alaykum barcha guruh ahliga. Mana bizda bitta xontaxta bor. Mana xontaxtamiz 1,5ga 1,52 ekan, hamma 1,5 deymiz. 92. 92,5 ham 92 desak bo'ladi. Ketin. Mana samar xotirlari, oyoqlari mana bunday qilinadi mana. Mana kesiladi. Mana qolin anada kesiladi mana. Bu kesilib клей ni qo'yiladi. Bozorda bunday клей qo'ymaydi. Tushib turish qotib beradi, lekin клей qo'ysa mahkam ushlaydi. Mana. Mana shu ma'lumotlar bor. Biz chiqarib beramiz. Mana shunaqa xontaxta. Размер larini ham tayyorlab beramiz. Bu Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidan yasalyapti.